Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Xavi Braziliya taklifini nega rad etdi? Barcelona bosh murabbiyi Xavi Hernandez Braziliya terma jamoasida ishlash imkoniyatiga ega bo'lganini va Braziliya futbol federatsiyasining bu taklifidan nega voz kechganini aytib berdi. Bu kutilmaganda yuzaga kelgan imkoniyat edi. Men ular bilan agentim orqali muzokara olib bordim. Menda Titi boshchiligidagi murabbiylar shtabidan o'rin olish imkoniyati tug'ilgandi. Lekin men o'zim bosh murabbiy bo'lib ishlashni istadim. Qulay payt kelishini kutdim va Barselonani qabul qilib oldim. Lekin Braziliya terma jamoasida ishlash tarixiy imkoniyat bo'lganini e'tirof etishim lozim. Hozir esa men qalbimdan joy olgan dunyoning eng zo'r klubida ishlayapman dedi Xavi Hernandez. İşonç bor ekanmi? 100% garanti. Olsinlar, foydalansinlar, gap yo'q, 100% garanti ekan. Savdoga mashina narsalarni zakaz qilgandik. O'z vaqtida yetib keldi. Shaniylar. Tukan bu yo'q edi oldin. Hozir mana 2 oyda shunchalik. Chiqarib olsa gapingiz. Ya zakaz qabul qilding. Mana yetib keldi. 3 kunda yetib keldi. Pochta bilan. Oqdoqdan dorilar bor ekan. Uch oqdim boshladim. Hozir oqdoqlar yo'q. Yaxshi cho'tki. Mana Moskvadagi ofisimiz bu. Moskvada, Sankt-Peterburgda ofislarimiz bor. Real Madrid super futbolchi transferidan voz kechdi. Real rahbariyati Borussiya va Angliya terma jamoasi yarim himoyachisi Jude Bellingham uchun kurashdan chiqqanini ma'lum qildi. Taniqli jurnalist Matteo Moretta qirollik klubi 19 yoshli futbolchini taklif qilish fikridan qaytgani haqida xabar tarqatdi. Bunga Dortmundliklar o'z o'yinchisi uchun o'ta katta mablag' talab qilayotgani sabab bo'ldi. Borussiya rahbariyati bir necha grand klublar nishonga olgan o'yinchi uchun 150 million yevro atrofida badal puli so'rayapti. Bellingemning o'zi avvalroq Realga o'tishga moyillik bildirgan edi. Barsa yana bir yulduziga chiqish eshigini ochib berdi. Barcelona rahbariyati jamoada uzoq yillardan beri o'ynab kelayotgan Jordi Alba kelajagi bo'yicha bir qarorga keldi. Klub xo'jayinlari 33 yoshli himoyachi bilan xayrlashishga tayyor. Albaning amaldagi shartnomasi 2024 yilning yarmigacha imzolangan, lekin rahbariyat kelishuvni muddatdan oldin bekor qiladi. Barselonaga mehnati ko'p singan futbolchilardan Gerard Pique faoliyatini yakunladi. Tajribali yarim himoyachi Sergio Busquets ham o'ziga yangi jamoa qidira boshladi. Endi navbat Jordi Alba kelgani aytilmoqda. Bu futbolchi kataloniyaliklar safida 2012 yildan beri to'p tepyapti. Joriy mavsumda u La Ligada 10 uchrashuvda qatnashib, bitta golli pas uzatdi. Yana bir klub Shomurodovni so'radi. Roma javob qaytardi. Ayni paytda Eldor Shomurodov Romaning eng xaridori ko'p futbolchiga aylanib qoldi. Qishki transfer oynasiga ochilishga bir oydan ko'p vaqt borligiga qaramay, bir necha klub o'zbek hujumchisining transfer ma'lumotlarini so'rab, poytaxt klubiga murojaat qilgan. Italiya futboliga ixtisoslashgan Pagina Romanisti sayti tarqatgan ma'lumotga ko'ra, Monza klubi Eldor Shomurodovni o'z tarkibiga qo'shib olishni maqsad qilgan. Manbaning ta'kidlashicha, Monza shahri jamoasi o'zbek hujumchisining transfer ma'lumotlarini so'ragan. Roma rahbariyati bu klubga ham boshqa xaridorlarga ham qo'ygan talabini ma'lum qildi. Unga ko'ra, Shomurodov faqat uning transferini to'liq xarid qilinadigan yoki avval ijaraga olib, yozda sotib olish majburiyatini zimmasiga oladigan klubga qo'yib yuboriladi. Yana bir nufuzli manbaning ma'lum qilishicha, hamyurtimiz uchun Torino klubi oxirgacha kurashga bel bog'lagan. Torino klubi sport direktori Davide Vagnati Eldor Shomurodov atrofidagi vaziyatni shaxsan o'zi nazorat qilib bormoqda. Romaning yana bir futbolchisiga xaridor bor. Qishki transferlar vaqtida Romadan kech kutilayotgan o'yinchilardan biri Eduardo Bove bo'lib turibdi. Jose Mourinhoning kashfiyotlaridan biri Salernitana klubini jiddiy qiziqtirib qo'ygan. Futbol saytlaridan birida Tutto Salernitana jurnalistlari klub haqiqatan italiyalik futbolchiga qiziqayotganini tasdiqladi. Manbaning ta'kidlashicha, Salernitana klubi sport direktori Morgan De Sanctis rimliklarning 20 yoshli futbolchisini olish uchun reja tuzib qo'ygan. Salernitana rimliklardan Eduardo Bovini yarim mavsumga ijaraga berishni, shuningdek, yozda uning transferini sotib olish huquqini shartnomada ko'rsatishni so'ramoqchi. Iste'dodli yarim himoyachiga Italiyaning boshqa klublaridan ham chorlovlar bo'layotgani haqida xabarlar tarqatilyapti. Roma yana bir hujumchidan qutulishga yaqin turibdi. Roma asosiy tarkibiga kira olmagan Justin Kluivert mavsumni Ispaniya chempionatida o'tkazmoqda.
Valensiya Niderlandiyalik hujumkor futbolchini bir mavsumga ijaraga olgan edi. 23 yoshli o'yinchining harakatlari ispan klubi murabbiylariga juda ma'qul keldi. Bu jamoani boshqarayotgan italiyalik mutaxassis Gennaro Gattuso Justinning to'liq transfer qilinishini istayapti. Kluivert yangi jamoasida 10 uchrashuvda maydonga tushib, 2 ta gol va 1 ta assist qayd etgan. Uning ijara shartnomasida Valensiya yozda bu o'yinchini 15 million yevroga sotib olish mumkinligi haqida band bor. 2018-yilda Ajax'dan 17.125 million yevroga transfer qilingan futbolchi shu paytga qadar Roma asosiy tarkibidan joy ola olmagan. Uning amaldagi shartnomasi 2024-yilning yarmigacha imzolangan. Justin Kluivertning o'zi ham faoliyatini Valensiyada davom ettirishga qarshi emas.